Meni tashladi usta. Ey. Не, блин. Yaqin spawn. Voy, qoch, qoch, qoch. Abi gerçek en Prinsel bering. Birinchi. Persel yo'q Birinchi komanda. Prinsel bering. O'zim bitta persel oldim. U ham oldim. Buni qo'yaman. Akayu? Nimaga? Man o'lib ketaman aka, kelinglar Uch mana. O'zbekiston kelyapti. Mana Ikkinchi. aka Sayfullo. O'lib qolsang ham mana yoqqa kelchi. Ne? Qayerdasiz? To'rtinchi o'zbek ekan u. Alo. Kim aytdi? O'zbek emas. O'zbekmi to'rtinchi? Ha, o'zbekmi? Ha. Awesome. O'zbekcha gapiryapmanmi? Tentirab qoldim. Chet ellik deb o'ylabman. Eshittirish o'zbekcha, yo o'zi tojik emas-ku. Koch O'zbekiston kelyapti. To'xta, bu yoqqa. O'zbeklar kuchini ko'rsatamiz. Maki. Maki harom. Maki. Unadi. So'kinmanglar. Yaxshi, yaxshi kunda-da. Javob ko'tarib ketdi, siz ket. Uzr, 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 hayajondan ketdi. Astag'firullah. Qayerda otishyapsizlar? O'zi pishti bilan hammasi. Topaman. Ro'za oyi. Akalar, iltimos mana. Akalar, Uzr, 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 uzr. Hayajonlanib ketdik. Yaxshi inson bo'laylik. Voy, ma. Ro'za oyi. Qotyapsan. Qayda, qayda? Necha tasha, necha? Ayron. O'tirganda aytmayapman. Metga bilan o'ynanglar, qattiq otishma bo'lyapti. Marked a location. Ha, metga Mana, qo'yib o'ldirdim-ku odamni. Mana metga qo'yib o'ldirdim u odam. Turmay keting. Ha, keyin, Voy, keyin. asali. Mana bitta. Menga kerak narsa topdim bor-ku mana shu yerda. Voy, uchinchi olib qo'ygan narsani topdim, to'rtinchi olib qo'yganimni. Olti ikkimi? Lekin shiklatib oldi-da. Endi nima deysiz? Bot. Bot, man oldinda ham uxlaysan, bot. Ha, bular resivkada odamga o'xshaydi. O, mana topdim u. Ko'p O'zbekiston kelyapti. Bittasi birdan. Awesome. O, to'rtinchi. Awesome. Thanks. Men oladigan narsani olib qo'ydingiz-ku siz. O, mana. Bir moshin qabriston odam kelyapti. Nima deysiz aka? Shahzod? Shahzod ham o'ynamaydi bu. Ha, Shahzod. Shahzod yaxshi o'ynaydi u. U 24 ta yaxshi Voy, o'ynaydi. menigini urib qo'ydingiz. Uzr, uzr, hayajonlanib ketdik. Ha, 24 ta Ketdim men unga. Lobbi ochib beraman bor-ku. Mana menda ham lobbichilar orasida damini bering. Biroz Xorazmdanmi? Akkauntlarda kiradilar-ku. Oshlon yig'latib beradi. Xorazmni nerindan sen? Xorazmda Xivasandanman, kelaverasiz. Xiva. Jangalar borganmisizlar? Qanday, nedo, mecha, mecha. Nasib qilsa Hayron boramiz bor. Aka. Ya, xudo xohlasa. Boring zo'r joylar. Ye. Mani tutishyapti bular. To'xta, otib tashlamayman. Odam ko'rmi? Bu borku, narsa olib yursam bo'lmaydi, botlar ey. Hamma narsani siz olib olgandan keyin ular nima olsin? Haligi olsinmi? Farqi yo'q. O, yana bitta oldim-da, shu borku. Oltili topdim. Ya, manga oltilik kerak emas. Ha, nima olib qo'ysiz boya? O'zi orужие olganda u ham ketdi-da orужие bilan. O, ana. Ye. Orqada push qilyapti. Iflos. Hozir g'ajiman bo'ldi. Awesome. Bu jang bo'lyapti. Qayerda? Kimda ko'proq odam? Eventda. Juda to'rtinchi o'zi bangillatib urayotibdi odamni. Event aytdim hozir, eventga odam tushdi deb. Deyishdi. Nechta bo'ldi? To'rtinchi? Bilmadim, hozir bu ikkatasini ursam, mana yana bittasi Awesome. 10 bitta. Ne? Thanks. Past ekan, tepada debman men. Yana uncha ko'p odam yetilmaydi. Hozir boraman. Men boraman. Nechta kill qildingiz, ey? Kim? Awesome. Katta xolamni eri. Ye. Mana Kimni yana bitta odam? bot. 12 ta bo'ldi. 13 ta. Mana yerda bittasi bor, shuni ham urib borsam. 13 ta. O'sha degan kapalak bor ekan kimga kerak bo'lsa. Kim degan odam o'zida. Ha, birga tashlab qo'yaman chiqqandan keyin, ey. Yana birga qo'shilib Ha, давай. o'ynaymiz. Bo'lib qo'ysak yaxshi baribir. Ay, kang kelyapti deydi-yu. Qayerdan, ikkinchisi qayerdan? Zona kelyapti. Bor ekan, Zona 40 talik qayerga? oldim nimaga? 416 ni 40 talik qilolmayaptim nimaga? Magazinda sotib olsangiz pul tashlab beraymi? 20 50 20 ta talik bor, emas. просто sotib olgim kelmadi. Mana. Qani dropga boraylik, qani dropda nima gap ekan. Mana 10, 13, 14 bo'ldi. Yana bitta. 15 taga ko'paytiramiz hozir. Killni sonini. Deb bile. Killimni chopdingiz. Awesome. Kilingiz emas, haqiqiy odamingizni chopdim. Awesome. Thanks. Bobur. Dars o'rgatilar. Help. Ne bilan? Ye, Ey, ye, yordam, ye. yordam. Ey, ey, kalma, kalma. Mana ko'rdingizmi? Ey, risalka ko'tarib olinglar. Bu ham o'ldi. Nima dedi? Birinchi. Voy! Hozir. Bak birinchi. Ey, Ashura qo'ydimi hozir? O'yin taom olib ichaman. Rob aka, anonga borib oling, salkaga. Щас, щас. Ketyapman. Bitta uching. Hozir o'laman. Men hayajonlanib qoldim-da. Ye, shirini. Ye, manalarni yurishini qara. Bular qanday otmasdan bo'ladi? Ya, bitta tushing, sразу Awesome. qo'limda qurolim bilan uraman. Awesome. Nagula. I'm recalling a To'rtta odam teammate. qoldimi? Shoshma, shoshma. Tushiring, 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 tushiring. Vaqt Uching, tugayapti. uching, uching. Thanks. Ye. Хорош. Hamma ishing ko'tandan ayiraman. Ha, Maki. Maki. Maki bor. Qayerga qochyapsan? UMP bilan solaman endi nima. I got supplies. Ye, birinchi yig'layaptimi? O'lib ketganiga? Nima yig'layman? Ha, nima? Bu qiz hammani yig'latadi lekin. Yog'i, unaqa emasdir. Deyildi aka. Evet, O'yinni boshida pulemyot olib olish kerak-da. Pulemyot bilan Watch out. olasan keyin. Hozir. Birinchi ehtiyot bo'ling. Ya'ni urib qo'yib yig'lab o'tirmang. Botlardan gaplar kerak. Ye, ana, ana, ana. Niye bilan ha o'chirib qo'ygan ekan. Birinchi yuguramiz ekan. Yetmadi. Birinchi nechinchi yilsiz? Ikkinchi sizchi? Uchinchi. Siz nechinchisiz aka? Uchinchi. Ha, men yoshman hali. Necha yoshi? 2000. 2000. 2000? Ha, Хорош. Kamera yopildi-yu. Victory Yonimga belongs to kelgan. us. Mana sizlarga. Victory belongs to us.